Assalomu alaykum, qudajonim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Aytmabsiz kelatirganingizni, bilmay qoldik. Ibe, aytib kelib jillimanmi? Yuvib sevib qo'yishingizni bilaman-ku aytib kelsam. Qarang, maslahatli gap bor. Короче, quda. Gelin aytilishi kerak bo'lgan tovar savar latta pitta dasturxon pasturxonlar bor-ku. Aytmayman shu vajlarni. Ha, hang quda, tinchlikmi axir? Shuni o'rnina meni gelinjonim halak bo'lmasin, tovar olib biza halak olmalı. Tikuvchiga qatna, примерка et, tayyorg'ina, hammasi bir-birini xushray shunga atelya boramasni. Bunday yer bormi ekan axir? Havo bor hozir shunday yer. Darrov telefon urib xabar eting, yaxshimi? Shandan boraversin. Yuring, darrov turing. Men choy poyam ichmadik, choy qo'yamanmi? Kofe sabr olib o'tamiz yo'l ustida turing. Inan qudajonim, Hilola dizayn iyi sho'r bo'ladi. Qiza telefon urdingiz, bir kutib turmali. Qiz geldi уже, ichandami? Ibi o'lib turgan ekan-ku, hang. Ne deysiz? Bergan tarbiyangizdan oynoni, gamin burun kattalarni kuttirmang, ertalab keladigan oynoni shu qizingizdan. Yuring, yuring, kallalaysiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolamni vkusini 5 emas, 15, qiz emas, pari ko'p. Bom, siz o'xshamaydi-ku, hammalarni tortgan o'xshadang. Zarib akasini o'xshagan qiz baxtli bo'ladi. Qizim, kelasa sana ko'ylaklarni ko'rsating, oynoni, soching uzun kelma. Aytibmanmi, qudajonim, sizlar shu kelib qarang, gelinjonima bo'y bastdan yarashib turishini, modalarini xil-xilini ko'rdingiz axir. Bu tovarlarni ichidan topolmasadingiz, tikuvchi halaksiz halak bo'lar edingiz. Voy, meni gelinimni. Voy, bastindan oynoning o'zginam, o'zginam. Quda nima yo'q? Masalan, evdekli bering, bu asılı, hamma tovarlar zo'ridan ibellari qo'lishi. Kim sen meni gelinim prostoy giymaydi, lekin Qisiqib o'tirganim yo'q, suyunib o'tiribman ko'rib qizimni. Rahmat, katta. Quda, qizim yarashdimi? Ibi, hang, ne hayron qolasiz? Qizim beri gel, gel. Qayna gelinda bu ko'ylakni turishini qarang, qayna gelinni tuproqi bir joydan olmab beğenmeyin. Tayit kelayotir, kiyimlarimiz ham qorni bo'lsin deb shu batda olib berdim. Shungacha zakaz bersak sen natarlar. Lekin bizlarga ko'proq yarashdi, qizim.